Assalomu alaykum, hurmatli kitobxonlar. Bugun mustaqil O'zbekiston davlatining asoschisi, buyuk davlat va siyosat arbobi, o'zbek xalqining ulug' va ardoqli farzandi, mamlakatimizning birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov tavallud topgan kun. Islom Abdug'aniyevich Karimov 1938-yili 30-yanvarida Samarqand shahrida xizmatchi oilasida tug'ilgan. İslom Karimov vatanimizni mustabid tuzum qaramligidan ozod qilib, halokat yoqasiga kelib qolgan yurtimizni qayta tikladi. Buyuk yo'lboshchimiz g'oyat qaltis va tahlikali bir vaziyatda, og'ir qiyinchiliklar va sinovlarga qaramay, tarixan qisqa davrda O'zbekistonni jadal va barqaror sur'atlar bilan rivojlanayotgan zamonaviy demokratik davlatga aylantiradi. İslom Abdug'aniyevich Karimov o'zining serqirra siyosiy faoliyati, oliy janob insoniy fazilatlari bilan vatanimizning ko'p asrlik tarixida o'chmas iz qoldirdi. U nafaqat O'zbekiston, balki jahon miqyosida katta hurmat va obro'-e'tiborga sazovor bo'lgan ulkan shaxs va arbob sifatida tanildi. Mana shu tinchlik, mana shu barqarorlik ertangi kunimizni himoya qilishga men jonimni berishga tayyorman. Bu kalbimden, bütün vücudumdan gapiradigan gap. Yurtimni, vallarimni, xalqimni o'zing asra.